Osha oilayam bitta jamiyat, chunki u yerda erdan tashqari qaynona, qaynisingillar, qaynukalar bor. Ular bilan ham munosabat qurish uchun ayolda bilim bo'lishi kerak. Bu bilimlarni qayerdan oladi? Agar biz uni chekilab tashlasak, qayerdan oladi u bilimlarni? Shuning uchun men yuqorida aytdim, ya'ni yaratgan bilan munosabatni aytdim. Islom bizga bunday bir chiroyli imkoniyatlarni berdi. Undan tashqari musulmon ayol deganda mana Личность мусульманки degan juda ham bir chiroyli kitob topdim. Rus tilida o'sha kitobda keltirilishicha ayolni o'sha jamiyatdagi yaratuvchisi, jamiyatdagi o'rni va oiladagi o'rni qo'shnilari bilan munosabati, keyin dugonalari bilan munosabati hammasi juda ham bir chiroyli tartibda berilgan. Bizga ham jamiyatimizga shunaqa bir chiroyli kitoblar kerak. Sotsiologlar tomonidan bilmadim. Tarixchilardan, balki mana psixologlar tomonidan, yoki vrachlar tomonidan, yoki din vakillari tomonidan shu ayolni imkoniyatlarini bir yoritib beruvchi ayol va munosabat to'g'risida bir chiroyli o'zi har bir islohot sarini har bir soni mavzusi bir kitobga qo'yilsa bo'ladigan mavzular tanlanyapti-da, shuni hisobga olib bir nima deydi, eslatmami yoki bir taklif sifatida qabul qilsa, agar ilm namoyandalari balki bordir oramizda eshitayotganlar, shu jihatlarga ham ahamiyat bersak, jamiyatdagi ham o'sha qusurlar deymiz, kamchiliklar sekin-sekin barham topib boradi. Chunki bu haqda gapirishni boshladikmi, bu haqda yozishni ham boshlashi kerak. Yozilgan narsani kimdir o'qiydi, kerakli odam topib o'qiydi. Shuning uchun jamiyatimizda baxtli ayollar bo'lishini, ruhiy tomondan, jismoniy tomondan sog'lom, chiroyli tarbiyani bera oladigan, o'zini chiroyli kayfiyatini farzandlariga ulasha oladigan, o'zini baxtini oilasidagilar bilan, jamiyat bilan bo'lisha oladigan ayollar bizga kerak. Unaqa ayollarni kim chiqaradi? Albatta onalar, qizlardan chiqaramiz. Xuddi shu qizlarga mana bunday munosabatda bo'lishi kerak, ayollarni ardoqlash kerak deb o'g'illarga tarbiya berib o'stiramiz. Biz nimagadir qiz tarbiya qilishda qizlarni vazifalarini bildiramiz, o'ziga o'g'illarnikini bildirmaymiz. O'g'il bola chiqmasa ham bo'ladi, o'g'il bola o'ziga xizmat ko'rsatishni bilish shart emas, uni ayoli qiladi. Shu narsalar juda ham bir katta xato. Bilmayman, bu qachon yuzaga keldi? Bu dinda yo'q. Bu islom o'zbekchilikda yo'q ekan. Demak, buni o'sha sharoit deymizmi, jamiyat deymizmi, o'shalar orqasidan yuzaga kelgan qusurlar hisoblanadi-da bular. Onalar, biz, mana hammamizdan farzandimiz bor, farzandlarga tarbiya berishdi. Avvalo ularga birday munosabatda bo'lish, keyin ularni o'g'ilmi, qizmi ardoqlash, ularga shu ilmni birday berish. Ha? Masalan, kontraktga kirdi, qiz negadir ota-ona o'qitmaydi uni. Agar o'g'il kirsa o'qitiladi u. Yo'q, bu o'qish kerak, bu oilani boqadi. Bu ayol ham, qiz ham ertaga o'zini oilasini ruhiy boquvchisi hisoblanadi. Biz boquvchi deganda faqat moddiyatni tushunamiz-da. Oxirgi paytda hamma narsamiz o'sha moddiyatga, materialistik ruhda qarashlarimiz ko'payib ketgan. Urf-odatlarimiz shuning orqasidan paydo bo'layapti, turli tuman. Shuning uchun bolani, ayolni, o'sha jamiyatga munosabatni, ayolni boshqalar bilan munosabatini tubdan agar biz bir chiroyli qilib ko'rsatishni xohlasak, albatta hamma narsani ham tarbiyadan va bilimdan, o'sha kitoblardan boshlashimiz kerak deb o'ylayman. Buni bizaga yozib chiqadigan olimlarimiz bor jamiyatimizda. Bu narsa to'g'risida gapirayotgan kishilarni bilamiz. Endi bitta qiladigan ish bu haqda yozish bo'lsa kerak. Menimcha, agar yozsak, ko'p so'rashadi mendan. Qiz tarbiyasi to'g'risida mana radioda ham proyektimiz bor, radioda aytishyapti. Qiz va o'g'illarni tarbiyasini bir alohida olib chiqinglar. Qizni qanaqa to'g'ri tarbiya qilishimiz kerak? Ya'ni diniy va dunyoviy jihatdan yondashsak, o'g'ilni qanday biz unga munosabatda bo'lishimiz kerak? Kelajakda shu ayol kamsitilmasligi uchun biz erkaklarni tan olamiz, biz ularni yaxshi ko'ramiz, biz ularni hurmat qilamiz. Xuddi shu narsa javobi ham bo'lishi kerak. Ya'ni ayollarni ham ardoqlash, ayollarni ham hurmat qilish, ayollarga ham munosabat chiroyli bo'lishi kerak. Shunaqa oilalardan chiqqan ayollarni biz ko'ramiz, shunaqa oilalardan chiqqan qizlarni biz ko'rib turibmiz bugun. Ya'ni otasini qizi bo'lganlari yoki o'sha turmush o'rtog'ini qo'llab-quvvatlashi natijasida bir chiroyli Yordaniyada, Malayziyada, Singapurda bu juda ham ko'p. Endi sekin-sekin O'zbekistonda ham bu tendensiya kirib kelmoqda. Ya'ni musulmon ayollarning orasida o'qimishli, intellektual yuqori bo'lgan ayollar ham ko'paymoqda. Bu, menimcha, jamiyatni
yutug'i bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chet ellik ayollarning ichida moddiy ehtiyoj birinchi o'rinda deyishadi, lekin tegini surishtirsangiz, hammada ham o'sha mehrga bo'lgan ehtiyoj yoki bir ma'naviy ehtiyoj deymiz, ruhiy ehtiyoj deymiz, shu narsa baribir birinchi o'rinda turadi. Umuman mana agar ehtiyojlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak ham, Maslow piramidasi bor, fanda o'sha yerda avvalo inson o'sha hayvoniy instinktlari qondiriladi, ya'ni o'sha fiziologik deymiz, undan keyin o'sha jamiyatga chiqadi odam. Oxirgi bosqichigina o'z-o'zini rivojlantirish ehtiyoji. Ya'ni har bitta bosqichdan o'tgandan keyingina inson o'zini o'zi rivojlantirishga bo'lgan ehtiyojini qondira oladi. Agar o'sha ehtiyojlarni qondirish bir zinapoyasi desak, uni zinapoyasini eng pastki bosqichida qolib ketsak, u ayolmi, erkakmi, biz o'rtadagi, ya'ni oilada yoki ijtimoiy hayotga chiqmay turib, o'zimizni rivojlantirishga sakrab o'ta olmaymiz. Ya'ni bu hamma narsa o'sha ayol munosabatini o'ziga o'rganganda bu bosqichma-bosqich yuzaga keladigan jarayonlar hisoblanadi. Shuning uchun nafaqat o'sha moddiy bir fiziologik ehtiyojlar, undan tashqari insonni jamiyatda tan olinishi, keyin u shaxslararo munosabatga kirishi va oxirida shu inson sifatida, shaxs sifatida, ayol sifatida, erkakmi ayolmi farqi yo'q, o'zini ustida ishlab bilim olishga bo'lgan ehtiyoji, samarazitsiya deyiladi, ya'ni o'z-o'zini rivojlantirishga bo'lgan ehtiyoji yuzaga kelar ekan. Agar ayolda mana shu hamma sanab o'tgan ehtiyojlarimiz vaqtida bosqichma-bosqich, ya'ni qiz bola tug'ilgandan boshlab o'sha rivojlanish paytigacha bu ehtiyojlar to'g'ri qondirilib borilsa, o'zini bir kuchiga ishongan, o'zini bir nima deydi, bilimiga ega bo'lgan, o'sha jamiyatda tan olingan yoki o'zini ustida ishlay bila oladigan ayol har qanaqa jamiyatda o'zini o'rnini topa oladi. Bu buning uchun qayergadir ketish yoki yana qatgadir qochish deymizmi, bu shart emas. Endi hamma insonlarning ehtiyoji har xil, lekin asosiy o'sha rivojlanish bosqichlarida mana shu ehtiyojlarni qondirilishi muhim ahamiyat kasb etar ekan. Shuning uchun ayollarning, qizlarning o'zini uyida ardoqlanishi, o'zini uyida sevilishi, o'zini uyida hurmat qilinishi har qanaqa vaziyatda ham o'sha ayolga bo'lgan munosabatni jamiyatda to'g'ri tashkillashtirilishiga sabab bo'ladigan eng katta omillardan biri hisoblanadi. Mana men oldimga ko'p kelishadi ayollar aytishadiki, charchadik, gap-so'zlardan charchadik, qaynonam bilan munosabatlardan charchadim. Ayol kishi qachonki o'zini ustida ishlashdan to'xtab qolsa, ana shunaqa mayda-chuyda ishlarga aralashib qolamiz. O'zimizni boshimizdan o'tgan bu narsalar. O'zimizni ustimizda ishlashni boshladikmi, biror bir ta'lim, biror bir bilim, islom va hokazo ilmlarni olishni boshladikmi, biz uchun o'sha gap-so'zlar o'zini mavqeini yo'qotib qo'yadi. Ya'ni biz ularga unchalik e'tibor bermay qo'yamiz. Bizning maqsadimiz o'zgaradi. Shuning uchun har qanaqa qizga ham yoshlikdan bir chiroyli maqsadlar qo'yishni, nafaqat ona, balki ota ham o'rgatishga mas'ul deb o'ylayman. Men o'zimni adam rahmatli tardila, qizim, kuching bitta qalamga yetsa bo'ldi. Ya'ni qalaming bilan, intellekting bilan bor bo'lgan, shuni orqasidan masalan pul keladi, kasbing orqasidan topasan nasibingga yarashasini, lekin mushaklaringni kuchaytirishga, ya'ni jismoniy mehnat orqali biron narsaga erishaman deb o'ylamagan inson, intellektual ayol, umuman erkak ayol qalamgagina kuchi yetsa bo'ldi degan bir fikrlarni aytardilar-da. Nimaga bu fikrlarni esladim? Chunki har bir qiz uchun ota namuna, ota avtoritet, ota ishonch manbai bo'lishi kerak. Shuning uchun otalarimiz, onalarimiz hammaga qiziga bo'lgan munosabatini biz agar to'g'ri bera olsak, to'g'ri bildira olsak, yaxshi, hamma yaxshi ko'radi farzandini, lekin shuni ayta olsak, o'zimizdan o'tib shuni ayta olsak, u bilan faxrlanishimizni, uni sevishimizni qanchalik biz bildira olsak, qiz bolada bo'lgan, o'ziga bo'lgan munosabati, ayol kishi nafaqat jamiyat uchun mas'ul, u o'zi uchun ham mas'ul. Ayol kishini o'ziga bo'lgan munosabatlari ham nima deydi, boshqacha bir qabul qilina boshlaydi. Har qanaqa munosabat birinchi anglanadi, ya'ni bilim olinadi, keyin anglanadi. Ayol, qiz shu yoshligidan o'ziga bir hurmat, e'tibor ila munosabatda bo'layotganini anglashi kerak. Shuni his qilishi kerak, shuni boshidan o'tkazishi kerak. Shundagina u boshqalarga shu narsani bera oladi, ya'ni farzandlariga.
Ayol oilani qurg'oni, oilani o'chog'i, oilani gullatuvchisi desak, ayolga, qiziga bu narsalar berilishi juda ham muhim deb o'ylayman. Rahmat Gavharoy, Zebunso, mana suhbatimizdan juda katta ko'p narsalar o'rgandik desam ham bo'ladi. Demak, o'sha ayollar jamiyatda go'zal munosabatda bo'lishi uchun avvalo o'zlari oilada o'sha munosabatni ko'rgan bo'lishlari kerak ekan. Umid qilamizki, o'sha bizni ko'rib turgan opa-singillarimiz, muxlislarimiz yana ham qiz bola tarbiyasiga, nafaqat qiz bola, o'sha o'g'il bola tarbiyasiga ham bir e'tibor berib qaratib qo'yishadi degan umiddaman. Mazmunli suhbatlaringiz uchun kattakon rahmat. Ilohim ushbu suhbatlarimiz chindan ham islohotimizga xizmat qilsin. Jamiyatimiz bundan ham gullab yashnasin. O'sha biz tilga olgan yarali nuqtalarimiz tuzalishiga xizmat qilsin. Yana bir bor rahmat. Xush kelibsiz. Sog' bo'ling.